Mana tuxumdagi makiyonlar. Bu mashhur o'zi. Haqiqiy tozanish xo'roziga mana tuxumlarini beraman. Xo'roz makiyonlar sotilmaydi. Bu bedanaparam, mana bedanaparam, bu ham xo'rozdan ham sotiladi. Mana. Mana. Mana shu ko'zlariga mana qarang. Uchalasidan ham tuxumi bor agarda bir partiya shu xo'rozdan mana. Shu xo'rozdan qilib beraman. Mana. Xo'rozni esa 4,5 kilolik. Makiyonlarim mana shu makiyonlar. Ajoyib narsalar, ajoyib. Joni sog' agar shu xo'rozdan haqiqiy qochiradigan kaltak qiladi bular. Bu ko'z joni sog' haqiqiy shisha ko'zlar. Xo'roz haqiqiy. Tuxumidan bir uya kimga заказ kerak, заказ qilganlarga to'plab beraman. O'ta yirik makiyonlar. Ishqiboziga beriladi. Joni sog' bo'gur. Bu бойка ni hamtanasi bu makiyon. Oyoq, qo'l o'ta toza, joning sog' bo'gur bu xo'roz Yaponiyadagi. Bu necha bukiri bolaga olib qo'yganman buni. Buni hamtanalari, buni makiyonni 1100 dollarlik makiyondan tushgan bu. O'ta tez, o'ta qattiq kaltak qiladi. Joning sog' bo'gur bu sesarkamiz, haqiqiy бойка ni hamtanasi. Ishqiboziga beriladi tuxumlari, makiyon tuxumlar. Xo'rozlar sotilmaydi, makiyon ham sotilmaydi akalar. Faqatgina tuxumiga заказ olaman. Ma'qul kelsa sotaman. Holatda, yaxshi holatda bolasini olyapti. O'ta ajoyib bola beradi. Joning sog' bo'lsin. Makiyonni hozirgi jo'jalik holati майский xo'roz 4 kilo 500. Bu makiyon hozir boringga 3,5 kilo hozirgi вес i. Ajoyib narsa, ko'z tegmasin. Mashalloh deb qo'yasizlar, tuxumlari mabodo kelisholmay qolganimiz ham ma'qul kelsa, ma'qul kelmasa. Akalar, bu бразильский makiyon. O'ta katta va yirik makiyon. Buni oq jo'ja xo'rozimga qo'shib turib tuxumini olyapman. Jiddiy kataylashib qolgani uchun xo'rozim uni ko'rsatmayman. Kataylashgan hisobiga ko'rsatmayman. Shu makiyon bu ham tuxumdan заказ ga qarab turib buni ham tuxumidan yig'ib beraman. Xo'rozlarni topga olgan holatda tuxumini, go'shtini berib turib berib inshaalloh ko'pi xo'roz chiqadi. Inshaalloh. Tuxumga keldi, qaqalayapti, yana tuxum tug'adi bugungisiga inshaalloh. Akalar, bundan ham yig'ib beraman. Ko'zlari o'sha ko'zlari bilan oyoqlarini ko'p so'rayapsizlar. Ko'zlari bular o'sha shisha ko'zdan. Oyoqlari o'sha ajoyib tushgan, bu ham ajoyib chiqqan. Tuxumlarga заказ olaveraman, yig'ib beraman.